Hamaga salom, bu Aziz. Bu matematikada navbatdagi darsimiz. Bugungi darsimizda biz soddalashtirish va tenglamalarni ko'ramiz. Aslida ushbu mavzudan boshlagandik, bugun biz mustahkam deymiz, ba'zi bir masalalarni ishlab chiqishga ham harakat qilamiz. Soddalashtirish va tenglamalar. Tenglamalar. Demak, kecha aytib o'tgan, oldingi safar aytib o'tgandek, masalan, soddalashtirishda bir qancha xossalar bor, ularni doim yodimizda saqlashimiz kerak. Ulardan masalan bittasi bu, masalan, qavslarni ochish. Masalan, ushbu ko'rinishdagi ifoda berilgan bo'lsa, biz, demak, a ni har bitta xatga taqsimlab chiqamiz. Va agar xuddi shu ifoda, masalan, teskarisiga ham bajarsak bo'ladi. Agar masalan bizda deylik, ushbu ko'rinishdagi ifoda berilgan bo'lsa, biz uni soddalashtirishimiz mumkin. Masalan, deylik, agar bunda e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, har bitta masalan ko'paytma a dan tashkil topgan. Har bitta ko'paytmada masalan a bor, to'g'rimi? Bu yerda ham a bor, bu yerda ham a bor, bu yerda ham a bor. Demak, bu umumiy ko'paytuvchi deyiladi. Ya'ni har bittasiga umumiy bo'lgan a harfi bor. B ga ham umumiy, C ga ham, D ga ham umumiy bo'lgan a. Demak, mana shu a ni biz qavsdan tashqariga chiqarsak bo'ladi. Agar qavsdan tashqariga chiqarsak, umumiy ko'paytuvchini, demak, hamma, demak, har bitta mana shu ko'paytmadan umumiy ko'paytuvchini olsak, demak, bitta shu ko'paytuvchilarni o'zi qoladi. Chunki biz a ni tashqariga olib chiqdik, to'g'rimi? Har bittasidan a ni olib chiqdik. Demak, xuddi shu ko'rinishda yozsak bo'ladi. Xuddi boyidagi, agar yana qavsdan ochmoqchi bo'lsak, har bitta xatga yana a ni taqsimlab ko'paytirib chiqamiz va yana xuddi shu ifodaga qaytib kelamiz. Masalan, agar deylik, bizda misol berilgan bo'lsin, masalan, deylik, 2 ko'paytirilgan 6 qo'shilgan 2 ko'paytirilgan 3 qo'shilgan 2 ko'paytirilgan 1 bo'lsa, buni bittalab hisoblasa ham bo'ladi. Masalan, 2 qo'shilgan 6 12, 12 qo'shilgan 6 qo'shilgan 2 desak ham bo'ladi, lekin agar ozgina e'tibor bersak, ko'ramizki, har bittasida 2 umumiy, demak, 2 ni qavsdan tashqariga chiqarsak bo'ladi, to'g'rimi? 2 ni qavsdan tashqariga chiqarsak, qavs ichida nechi qoladi? Demak, qavsning ichida 6 qoladi, 3 qoladi va 1 qoladi. Demak, 6 3 va 1 qo'yamiz. 6 6 ga 3 ni qo'shsak 9, 9 ga 1 ni qo'shsak 10, demak 2 ko'paytirilgan 10 deb bu 20. Ko'rib turganimizda, menimcha ushbu usul ancha osonroq. Ya'ni umumiy ko'paytuvchini qavsdan tashqariga chiqardik, qavs ichidagi har bir sonni qo'shdik va ko'paytirdik, natija 20 chiqdi. Ikki xil usulda bajarsa bo'ladi va qaysi bir usul tanlash bu o'zingizning ixtiyoringizga havola. Demak, demak, bizda quyidagi masala bor. Bu tenglamaydi deb aytamiz. Demak, masalamiz quyidagi ko'rinishga ega. 2 kunda 220 kg qulupnay terildi. 2-chi kuni 1-chi kunga qaraganda 3 marta ko'p qulupnay terildi. 1-chi va 2-chi kuni qancha qulupnay ekildi? So'rov bo'lish kerak. Demak, istagan turdagi tenglamani yechishda biz ma'lum o'zgaruvchi va noma'lum o'zgaruvchilarni aniqlab chiqishimiz kerak. Demak, bizda 2 kun berilgan. 2 kunda 220 kilo qulupnay terilgan. Demak, 2-chi kuni va 1-chi kuni ma'lum bir miqdorda qulupnay ekilibdi. To'g'rimi? Demak, yozamiz. Demak, 1-chi kuni 1-chi kun va 2-chi kun deb yozamiz. 1-chi kun qancha qulupnay ekilibdi? Ma'lum emas, to'g'rimi? 1-chi kuni x kilogram qulupnay ekilibdi. Ikkinchi kuni bo'lsa, mana masalani masalaga diqqat bilan o'qish kerak. Shuning uchun juda ham ko'p e'tibor berish kerak tenglamalarni yechayotganda. Chunki masalani tushunish bu masalani yechishdagi eng katta qadam hisoblanadi. Agar masalani to'g'ri tushunsak, bu masalani 50% yechdik degan bilan baravar, degan gap bilan baravar. Shuning uchun e'tibor bilan o'qish kerak. 2-chi kuni 1-chi kunga qaraganda 3 marta ko'p qulupnay ekildi. Demak, 1-chi kuni agar x kilogram qulupnay ekilgan bo'lsa, 2-chi kuni 3 barobar ko'p, ya'ni 3x kilogram qulupnay ekildi. Tushunarlimi? Ya'ni 3 marta ko'p degani bu 3 ga ko'paytirilgan ma'lum bir
miqdordagi qulupni, ya'ni 3 ga ko'paytirilgan miqdordagi qulupni ekib terildi degan bir terildi degan gap bilan bir xil. Tushunarlimi? Demak, 2 kunda 2 kunda kelib kunni qo'shadigan bo'lsak, x 3x ga qo'shadigan bo'lsak, 2 kunda 220 kilogram qulupni terilibdi. Ya'ni yo'q, bunga bu kerak. Birinchi kuni demak biz x kilogram ekindi, terildi. İkinci kuni bo'lsa 3x kilogram terildi, demak 3x kilogram. İkinci kundan kelgan, birinchi kundan bo'lsa x kilogram qulupni kelgan, terilgan. Demak x ni 3x ga qo'shsak 220 kilogram chiqishi kerak. Demak 3x nima degani? 3 ta x degani. Bu x ni o'zi 1 degani, to'g'rimi? Chunki oldida 1 bor. 1 ko'paytirilgan x bu x. Masalan, 1 ko'paytirilgan x bu x. Shuning uchun 1 ni yozdingiz. Demak, bitta x ga 3 ta x ni qo'shsak nechta x hosil bo'ladi? Bitta x ga 3 ta x ni qo'shsak 4 ta x hosil bo'ladi. 4x bu 220 ga teng. Demak, 4 ko'paytirilgan x 220 ga teng. Endi hali bo'lish haqida, tenglamalarni ko'paytirish va bo'lish haqida gapirmadik, lekin masalan, ushbu masalani agar yechmoqchi bo'lsak, quyidagi usuldan foydalanamiz. Demak, 4 ko'paytirilgan x bizga aytib o'tganimizdek, har doim x teng ko'rinishini ko'rinishiga olib kelishni xohlaymiz. X teng ko'rinishiga olib kelish uchun bizga ikkita tarafni, tenglamani ikkala tarafini to'g'riga bo'lishimiz kerak. To'g'riga bo'lishimiz kerak. Agar ikkala tarafini to'g'riga bo'ladigan bo'lsak, bo'lingan 4 va 220 bo'lingan 4. Demak, bu tarafda 4 ni to'g'riga bo'lsak 1, 1 ni x ga ko'paytirsak x va 220 ni to'g'riga bo'ladigan bo'lsak, 55 bo'ladi. Demak, x ni 55 bilan almashtiramiz. Birinchi kuni 55 kilogram. İkinci kuni bo'lsa 3 marta ko'p, ya'ni 3 ko'paytirilgan 55 kilogram qulupni terildi. 3 ni 55 ko'paytirsak, adashmasam 165 kilogram bo'ladi. Tushunarlimi? Demak, birinchi kuni 55 kilogram terildi qulupni. İkinci kuni bo'lsa 165 kilogram. Agar bir-biriga qo'shadigan bo'lsak, 2 kunda 220 kilogram qulupni terilgan bo'ladi. Demak, masalamiz nihoyasiga yetdi. Tenglamani ildizlarini topdik. Birinchi kuni 55 kilogram ekan. İkinci kuni bo'lsa 165 kilogram qulupni terildi. Bu bizani tenglamimizning ildizlari. Demak, ushbu darsimiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan keyin darsda ko'rishamiz. Xayr.